Farg'ona viloyatida huquq tartibot idoralari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda juda ko'p miqdordagi sifati kafolatlanmagan, davlat ro'yxatidan o'tmasdan hech qanday hujjatlarsiz savdoga chiqarilayotgan dori vositalari to'xtatib qolindi. Jumladan, Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi tezkor bo'limi hamda viloyat bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda sifati kafolatlanmagan dori vositalarining noqonuniy savdosi bilan shug'ullanib kelayotgan ayrim shaxslarning qing'ir ishlari o'z vaqtida fosh qilindi. O'tkazilgan tadbirda 1995-yilda tug'ilgan ayol boshqaruvda bo'lgan avtomashina tezkor guruh a'zolari tomonidan to'xtatilib ko'zdan kechirilganida avtomashina saloni va yukxonasidan tegishli hujjatlari bo'lmagan. 29 turdagi jami 12596 dona dori vositalari va dori vositalarini qadoqlash uchun ishlatiladigan turli xildagi yorliqlar borligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida olingan. Shundan so'ng mazkur tezkor tadbir davom ettirilib, fuqaroning Qo'qon shahridagi yashash xonadoni ham xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada mazkur xonadonda ham 19 turdagi jami 1889 dona dori vositalari saqlab kelinayotganligi ma'lum bo'ldi. Fuqaroning ko'rsatmasi asosida tezkor tadbir yana davom ettirilib, boshqa bir fuqaroning boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashina kuzatuvga olindi. Avtotransport vositasi haydovchisi Bag'dod tuman Muqimiy mahallasida joylashgan xonadonlardan biriga yetib kelgan vaqtda qo'lga olindi. Tadbir davomida mazkur avtomashina tekshirilganida uning yukxonasidan tegishli hujjatlari mavjud bo'lmagan 6 turdagi jami 11848 dona dori vositalari borligi aniqlandi. Shundan so'ng mazkur fuqaroga tegishli bo'lgan Bag'dod tumanidagi dorixona ko'zdan kechirilganida u yerda ham 22 turdagi jami 15909 dona dori vositalari borligi ma'lum bo'ldi. Bu bilan tezkor tadbir yakuniga yetmadi. Tadbir davomida olingan ma'lumotlar asosida ushbu dori vositalari qayerdan va kim tomonidan berilgani aniqlanib, tezkor tadbir Qo'qon shahrida davom etdi va shaharning Alisher Navoiy mavzesidagi boshqa bir fuqaroga tegishli bo'lgan dorixona va uning omborxonasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada dorixona va uning omborxonasidan umumiy qiymati 833 million so'mdan ziyod bo'lgan 819 turdagi jami 93791 dona dori vositalari borligi aniqlanib, tovarlar vaqtincha saqlovga olingan. Ayni damda mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda fuqarolarimiz albatta har bir jinoyatga jamiyatimizda jazo muqarrarligini sezib, bilib yashashi lozim. Zotan qonun ustuvorligiga tayanib ish tutib, qonunga nisbatan hurmat hissi bilan yashasakkina hayotimiz farovonligi va ro'zg'orimiz butligini saqlab qolishga erishamiz.